Hop, mana shu ballonni qilib berish kerak ekan. Alloh nasib qilsa, shuni yana beramiz, olib qoldik. Ballonni ahvoli o'yini tushib qolmagan, xolos. Shu ballonni bitirib qo'yib beramiz. Garantiyasi ballonni tugatib tashlab yuborguncha, lekin damsiz yurib kelsa, klientni o'zi javob beradi. Hamma ballonimizga shu garantiya bir xil. Ballonni yurib tugatguncha, lekin garantiyasi damsiz yurib qo'ygandan keyin garantiya tugaydi. Tikib, чётко qilib yamab, латка lar qo'yib beramiz. Alloh nasib qilsa, shishki bermaydigan qilib, o'zinglar ko'rib bitta bahosini berasizlar. Ho'p, qadrli obunachilar, ballonimizni tikib, pechkaga bosib oldim. Xudo xohlasa, ichki taraflari. Buni endi bitta charxlab, латка yopishtirib bersak, Xudo xohlasa, ballon tayyor. Video yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, Xudo xohlasa, yaxshi videolar chiqaraman, Alloh nasib qilsa. Xudo xohlasa, ballonimiz tayyor bo'ldi. Ichilaridagi латка lari, Alloh nasib qilsa, мощный chiqdi, Xudo xohlasa. Hozir taqib, bitta shishga beradimi yo'qmi, bitta ko'rib yuboramiz. O'zinglar qolgan joyiga baho berasizlar, Xudo xohlasa. Ballon tayyor, bu yog'i chiqmadi. Bahonada to'r urib bitta tekshirib yuboramiz ballonni. To'r urdik. Ham bu chiqadi, ham ballonni tekshiramiz. Shishkasi bormi yo'qmi. To'g'ri bo'ldi. Ballonni holati shishga bermagan, ideal turibdi, чётко. Mana bu yerda shishga bor ekan, yana qo'shimcha yamo joyiga javob. Xudo xohlasa, damsiz yurib qo'yishmasa, Alloh nasib qilsa, ancha xizmat qilib beradi ballon. Damsiz yurib qo'ysa, xizmat qila olmay qoladi. Yoki qarab ishlatsa, Xudo xohlasa, ancha ko'p yurib beradi. Videoni shunaqa diskada yuradigan tanishlik tashlab qo'ysanglar, Xudo xohlasa, ko'rib, qanaqa qilib ishlatishlarini, ballonlarni qanaqa yamatishlarini bilib, ko'rib yurishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta like bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, Xudo xohlasa, yaxshi videolar chiqaveradi.